Mirobod tumanida 45 kvadratli kadastr bo'yicha 45 kvadrat xonalari alohida bo'lgan metroning Matonat bekatiga bir qadam 10 minutlik peshqadam borsa bo'ladigan joyda ikki xonali uyimiz sotuvga qo'yilyapti. Narxini ham sразу aytib ketamiz. 29900 dollarga shundoq kirib yashaydigan holatda, agar kvartirani qo'ymoqchi bo'lsanglar ham 300 dollarga kvartirani qo'ysa bo'ladi. Sanuzullari ham ichkarida faqat 5 obshet bo'lgan, hozir xususiylashtirib kadastri ham bor. Eng qiziq tomoni g'ishlik dom, 4 etажli dom 4-etajda. Gazda hammasi gazda balkonga chiqarilgan. Mana ko'rishingiz mumkin, obzorni qilib beramiz. Bu koridor qismimiz, ko'chadan kirish eshigi bo'ladi. Bu esa sanuzul qismimiz. Ko'rishingiz mumkin. Asujit qilsa normal holatga keladi. Bu esa mana ko'rishingiz mumkin. Bu yoqda esa katta zali bu yoqdan eshik qo'yib, alohida xona qo'ysa ham bo'ladi. Remontlari top-toza holatda turibdi, mana ko'rishingiz mumkin. Bu yoqda esa gazimiz ko'chgan. Taxminan razmeri 1.20 ga 7 bo'ladi. Mana ko'chaning romlari ham almashgan, akva romlari almashtirib qo'yilgan. Ko'rishlaringiz mumkin mana. Narxi juda arzon narxda bo'lyapti. Kadastr bo'yicha 45 kvadrat 29900 dollarga. Bu juda arzon variant. Bosib boradigan joyi. Lokatsiyani ko'rishingiz mumkin. Yonida Qo'yliq massiv 1 metroning Matonat bekati, Korzinka, mana yonida maktab, bog'cha, magazinlar, hamma qulayliklar bor. Faqat kvartiramiz faqat naqdga sotilyapti, ipoteka subsidiyaga berilmaydi. Pastda egalarning nomerlarini qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Bundan yaxshi variantlarni o'tkazib yubormaslik uchun bizning kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Arzonga kvartira qidirib yurgan tanishlaringizga yuborib qo'ying.